Hammaga do'stlar, ismim Abubakar Uzma. Xush kelibsiz yangi videoga. Bugun qaysi o'yin kommentariyani yozib qoldirdi, bu shu o'yin o'tkazdik. Akam telefonlarimiz, mana telefonimda yonida akam turibdi. Hammaga salom do'stlar, ismim Abubakar 62 mi? Xush kelibsiz yangi videoga. Bugun qaysi o'yinni o'tkazdik, shuning uchun yangi telefonni joyini to'lib qolishi uchun yangi o'yinni chiqarganim yo'q, akamning videosi olyapmiz. To'ppa-to'g'ri. Mashinani chiqqanimizda shunaqa. Ha, sekin-sekin. Ha, shunaqa bu bo'ldi, hadi. Shunaqa. Xo'p, ketdik. Avtobusga oy, avtobusga uraverasiz. Ammo avtobusga urilganim yo'q. Bu signal chalyapti shu mashina, chunki shunaqa bu ana hozir yuvish xonasiga borishimiz kerak. Kommentariyani yozib qolinglar, akam kanaliga obuna bo'linglar. Biz anaqa 16-oktyabrda kanalimizga 1 yilga chiqarishimiz kerak. Yo'q, akam kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar, bosib qo'yinglar. Akam kanalini 1 yilga chiqarar, o'zi oktyabrda ochgan. Mayli. Hop, mashina yomon yuvib tashiydi. Bu shu o'tgan yili mashina emasmi? Ha. O'tgan yili mashina emas. Oldingi yili bo'lgan. 2017-2016 yili bu o'yin chiqqanmi? Ha, shu mashina yo'q edi. Shunaqa. Mashina benzin qo'ymas ekan. Keyingi videoga qo'shguncha xayr. Kamerani o'chir.